2020-yil 70 ming probegda kraskasi top-toza, chiroyli holatda metanla uстановка qilingan. Hozir bitta obzor qilamiz. Sizga qiziq bo'lsa nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqib olasizlar. Mashinaga 3-pakalina metan uстановка qilingan. Motor holatlari. Kraskasi top-toza ekan. Ko'rib tekshirib olaverasizlar. Holatlari. Salonlar ham yaxshi holatda. 69 ming probegda. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Dokumentda hech qanday muammo bo'lmaydi deyildi. Mexanika Nexia 3 avtomashinasini egalari 92 million so'mdan sunnatiga yana nimadir o'tib beray ekanlar. 95 so'rab turuvdilar. 92 million so'mdan yana o'tib beraman dedilar. Kimga qiziq bo'lsa nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqib olasizlar.